Xo'sh, mumkin. metan gazlari bilan mana. Xo'sh, mana Malibu bar, Malibu Roll original. Original. Video registrator, radar. Xo'p, keyingi 20miz bu Hasaniydi, u Husanni ham ko'rsatib boramiz. Biron bir maslahatinglar bo'lsa ham aloqaga chiqinglar, maslahatlar beminnat maslahat beramiz. Bepul. Sergeli mashina bozoridan Gentra so'ragan obunachilar uchun 2026-yil 15-fevral sanasi bilan Toshkent Sergeli mashina bozoridan Gentra narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Rustam aka uchun maxsus bo'ladi deymiz. Assalomu alaykum. G'anishjon, sog'lik yaxshimi? Mana chetroqqa shundoq bir minutda, u yoq quyosh ekan. Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilar, aziz Rustam aka kanali obunachilari. Bugun mana Sergeli mashina bozoridamiz. Xudo xolasa 2026-yil 15-fevral kuniga obzorimizni boshlaymiz. Obzorimizda xudo xolasa 3 ta 20miz bor. Xo'sh, 2 ta 23imiz bor. Eski videodagi mashinalar hammasi sotilib ketdi, G'anisher. Ular sotildi. Cobalt 23, oq, qoralar turdi-yu, hammasi sotilib ketdi. Bu hafta xudo xolasa obzorimizda hammasi yangi mashinalar. Pullari ham unchalik qimmat emas. Xudo xolasa xalqimizga yoqadigan narxda. O'rtoqlar, mana shu biz qo'yadigan mashinalarimiz 12 ta viloyatga Nasiya savdo, naqd bank chiqaveradi. Nasiya savdoga boshiga 3000. 3000 bo'lsa 12 ta viloyatga 6 oydan 27 oygacha qilib beraman. 12 ta viloyatga. Bankka keladigan bo'lsa, uni bankda o'zaro bankka kirib gaplashamiz xohlagan banklaridan. Dastavka xizmatlariga faqat naqdga olingan mashinalar, naqdga olsalar, misol mana men aytib o'taman-ku, Toshkent kelish shart emas. Mana shu qo'ygan video qo'ygan mashinamiz yo'qsa, zaklab tashlasalar, uylarga olib borib, o'sha yashash joylarida kraska probeglarni tekshirib, o'sha yashash joylaridan olib sot qilib berib kelaveraman. Agar men aytganimdek kraska toza, probeg o'ziniki noto'g'ri chiqsa, zaklatlarni ham qaytarib, yana 1-2 so'm pul berib mashinani qaytarib olib kelaman. Gap yo'q, bunaqa. Aytgan gapim chiqsa, hujjat qilib mashina olib qolaveradilar. Shunaqa. Xo'sh, bo'lmasa obzorimizni boshlaymiz. Bu o'rtaroqda mana 20miz qolib ketgan. Oq navorot. Qolgan mashinalarimiz o'zimizda har doimgi joyimizda. Xo'sh, 2020 110 ming yurgan. Probeg 110 ming. 110 ming yurgan mashinani bamferigacha kraskasi toza. Xo'p, mashina 100% shumka qilingan. 4 ta yangi balon qo'yilgan. Xo'sh, Amerikanka Optra original. Xo'sh, mumkin. Metan gazlari bilan mana motorlarimiz ochilmagan G'anisher. Xo'sh, Malibu bar, Malibu Roll original, video registrator. Ko'rsatib qo'yaylik. Mana roll. Xo'sh, radarlarigacha bor. Hamma funksiyasi ishlaydi. Video registrator tushirish beraverasiz. Bunga bu mashinaga hozir bitta kamchilik narsa bor, chixol. O chixol mashinani tannarxiga ta'siri yo'q, bonusiga chixol qo'yib beraman. Gap yo'q, bonusi bo'ladi. Bonusiga chixol qo'yib beraman. Mana mashinaning holati, G'anisher. Zapaskalari ideal turibdi. Tiniq mashina. Xo'sh, bu mashinamiz ham 12 ta viloyatga 3000 dollardan Nasiya savdoga. Xo'sh, bankka keladigan bo'lsa, faqat bular Anor bankdan chiqadi. Где-то shu 1600-1500 dollardan Anor bankka chiqib ketadi. Variant yana anaqa dastavka xizmati ham bor. Mana shu o'rtoqlar qo'yadigan mashinalarimiz hammasi variantlar bor. Ekrandagi telefonlarga murojaat qilaveringlar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 11 ming dollar so'rab turibdi. Yana narxni o'tib beramiz. 11 ming kami bo'ladi. 11 mingdan yana o'tib beramiz. Endi pastga tushib qolgan. Endi shu joyga ozgina pauzani qilasiz. O'zimiz joyga borib, qolgan mashinalarimizni obzorini qilamiz. Xo'p, Rustam aka, bu ikkinchi partiyamiz. Mana endi u yoqda bitta mashinamiz qolib ketgan, obzorini qildik. Xudo xolasa endi bu yoqdan xo'sh, 23, G'anisher, 23. Qora, kraskalar top-toza, probegi 29 ming bo'lgan. 29 ming bo'lgan. Toshkent shahar mashinasi. Xo'p, gaz pas qo'yilmagan. Endi bu navorot qilingan mashina, bunda shumka yo'q, lekin navoroti bor. Amerikanka Optra bor, Malibu bar, Malibu Roll bor, 908 pulp bor, Captiva Bradway bor. Mana ko'rsanglar mumkin. Gazlar qo'yilmagan. Mashinaning holati juda zo'r. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxiga. Buning narxini 14600 so'rab turibmiz. Yana kelishtirib beramiz. Variantlarimiz xuddi o'sha gap. 12 ta viloyat Nasiya savdo 3000 dollar bilan, Cheris Bank plus dastavka xizmatlarimiz bor. Xo'sh, endi shu qorani oqi bor. Qarang, mashinamiz 2023 bu ham. 44 ming yurgan. 44 ming yurgan. Amerikanka Optra original. 4 ta yangi balon. Kecha taqdik. Mashina polniy shumka. Xo'sh, mana Malibu bar, Malibu Roll original.
Original Original. olmasin, poliklar. Video registrator, radar, xo'sh, 908 pult. Plus bonusiga tanishib, metan gazi ham bor. Metan ham bor. Optra stop. Mana. Metan gazlari ham bor, mana yangi. Qarang. Xo'sh. Metallar ham ochildi endi. Bemalol olsa bo'laveradi. Mashinani probiga 44 ming, kraskalar toza. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 12,5 ming, 12,500 dollar so'rab turibmiz. Yana kelishtirib beramiz. Xo'sh, 12 ta viloyat nasiya savdo, naqd, bank qilaveramiz. Plus dastavka ham bor. Endi ikkita egizak 20 qoralarimiz. 20 qora. Ha. Bu 20 qoramiz 91 ming yurgan, u 20 qoramiz 87 ming yurgan. Ha. Xo'sh, qilingan ishlarni sanab o'tamiz, qarang qanishir. Amerikan optira qo'yilgan, 4 ta yangi balon. Xo'sh, video registrator, shumka, polik, chexol. Tonirovkalar ruxsati bormi aka? Ha, tonirovka adashmasam 8 oy. 8 oy bor. Ha, Malibu rol qo'yilgan, bar qo'yilmagan. Ha. Mashinaning kraskalari toza, 2020 texpasport kuzov ham. Narxiga keladigan bo'lsak 11,900 dollar. Yana kelishtirib beramiz. O, keyingi 20 miz bu Hasaniydi, u Husanni ham ko'rsatib boramiz. Husanni. O, bu 20 miz bu 87 ming yurgan. 87 ming. 87 ming. Benzinda. Kraska 100% toza. Mashina shumka, 908 pult. Xo'sh. Tonirovka, chexol, polik bor, chexol yo'q. Mana hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, 3 ta mashina, 4 ta mashina qo'ygan bo'lsak ham, 4 talasida ham chexollari yo'q. Bonusiga chexollar mana hisobimdan. Bonus bo'ladi. Mashinaning narx-navosiga aloqasi yo'q. Xo'sh, mashinaning kraskalari toza, toza. Mana hozir qancha 3 ta 20 qo'ydik, 2 ta 23 qo'ygan bo'lsak, hammasi 12 ta viloyatga nasiya savdoga chiqariladi, даже Qoraqalpog'iston Respublikasiga ham. Xo'sh, naqdga narxlari kelishtirib beradi. Buni ham narxini 11,900 so'rab turibmiz, yana kelishtirib beriladi. Kami bo'ladi. Xo'sh. Variant dastavka xizmatlari. Dastavka xizmatlariga naqdga olinsagina dastavka qilib beramiz. Yo bank, yo variant olsalar ham hujjat bitgandan keyin ham dastavka qilib beraveramiz. Keyin o'rtoqlar sotiladigan mashinalar bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Instagram kanallarim bor. Instagram kanallarimga ham o'tib, like, podpiskalarda ayamanglar. Rustam Avto yozsanglar, Instagram kanalim chiqadi. Hamma videomga aytib o'taman. Kimda sotiladigan mashina bo'lsa, sotishga qiynalib turgan bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, yaxshi narxlarda sotib olamiz. To'g'risi, endi bizning tirikchilik. Yo'q aka, men o'zim sotmoqchiman, bir reklama qilib bering desangiz, reklama qilib o'zimni Instagram, YouTube, Telegram kanallarimga ham joylashtirib bera olaman. Narxini o'zingizlar belgilaysizlar. Oluvchi bilan savdoni o'zingizlar qilasizlar. O'sha eski mashinasini berib yangilab ketsa ham bo'ladimi aka? Farqi yo'q. O'sha trading xizmati deydimi, u ham bor. Mana kecha ham bir ikkita odam telefon qilib so'radi. Misol mana 20-yil olmoqchilar, qo'llarida 15-yil Gentra bor. Olib keladilar, uni narxini chiqaramiz, buni narxini chiqaramiz. Ustiga raznicasi kim berish kerak bo'lsa, narx sanaladi. Mashina olib qolinadi, berib yuboraveradi. Shuning uchun o'rtoqlar, ekrandagi telefonlarga aloqaga chiqinglar. Ertalab soat 8 dan kechqurun 18:00 gacha bozordamiz. Kechqurun men aytaman 24:00, 24:00 dan keyin ham bemalol hech qachon telefon qilgan vaqtda shu gapni ko'p gapiraman, uzr bezovta qildimmi deb so'ramanglar. Meni ishim shu. Menga bitta mashina sotilsa, qanishir boyaga aytganda menga u daromad. Shunday aka. Shuning uchun o'rtoqlar, meni ishim shu, bemalol telefon qilaveringlar. Xo'p, yana nima deymiz? Xo'sh, biz har kun shu bozorda keyin shu sotiladigan mashinalar bo'yicha Cobalt, Gentralar chiqsa o'rtoqlar aytaveringlar. Yana gapirib o'taman, yaxshi pullarda sotib olamiz. Bo'lmasa qanishir bugungi obzorimizni yakunlaymiz. Endi biznikini bilasiz, qisqa va mazmunli. Mazmunli bo'ladi. Faqat o'zimizga pul tikkan mashinaga obzor qilamiz. Begonanikini qilmaymiz. To'g'risi, o'tgan gal mana bir ikkita begonalarni qildik, bo'lmadi. Endi to'g'risi, har xil nima kerak emas. Shuning uchun o'rtoqlar, kimga sotiladigan mashina bo'lsa, aloqaga chiqinglar, sotib olamiz. Biron bir maslahatinglar bo'lsa ham aloqaga chiqinglar. Maslahatlar beminnat maslahat beramiz. Bepul. Ana telefon 24/7. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, like, podpiskalarni aylayman. Rahmat aka, charchamaysiz. Sog' bo'ling.